bitta Apple Watch Ultra'ni puliga 3 ta Samsung aksessuarini olaman. Shu insofdanmi? Watch 8 Classic eng oxirgi soati, Buds 4 Pro eng oxirgi naushnigi, eng oxirgi original naushnikda yana plus $50 oshib qolyapti. Men gapirsam mayli, hozir. Gapiring siz. Bitta otli puliga 3 ta ishlay olyapsiz aka. Hech qanaqa unaqa emas. Samsung hech qanaqa funksionalda qolib ketmaydi. Faqat quruq obro'si bor. Men sotaman deyapsiz bizga, to'g'rimi? Yana bu $780. Obunachilaringiz ichidan har do'st sotaylik shuni. bo'ldi, son. Nech pul beramiz? Mana qarang, $630 olgansiz, to'g'rimi? Ha. $590 ga beraylik. $590 ga. 620 ketadi. Nech pul yutyapti shunda? Shunda $200 $780 plus $200 yutyapti. $200 arzoniga. Remishog ishlamagan emas pashti. Yo'q, Remishog o'zining yangisi turibdi. Bu yerda bitta narsa ayta olmayman men. Bu yerda Samsung ham yomon, arzon, Apple qimmat demoqchi emasman. Bitta gap, Apple pul qilishni yoryapti. To'g'ri. Brendda aka, brend sotyapti. Yoryapti. Brendni pul qilishni yoryapti, qoyil qolish kerak, biznes modelini o'rganadigan. Qarshi mahsulot yaxshiroq ishlashi ham mumkin. Eng qizig'ini aytaymi? $50 oshib qolyapti shuncha soat bilan naushnikni olgandan keyin. Yana bu yangisi emas. Yangisiga hozir bilmayman, yana bitta telefon ham olsam bo'lsa kerak. $280 ekan bu, Remishog $240. Remenda o'zi $240. Apple brend sotyapti deysiz, lekin sifat nomeradi 5 yilda ham sho'chadi xolos. Soatimizga gard yuqmagan lekin. Tiniq hamma yo'q, 100%.